Alaykum, hamyurtlar. Bugun yana ikkinchi motoblokka chizelimiz ketadi. TX dizelli motor, солярка li motorga oldilar aka. O'zlarinikini olib kelmabdilar, mana bundan moslab berdik. Mana buni ko'rsat. Qo'limdagini ko'rsat, voy, issiq ekan. Bundan qo'yib berdik. Xo'p, yana o'sha винтовой baqvatdan, замок i baqvatdan qilib berdik. Aka, bu qaysini qanchaga oldingiz endi? YouTube'dagilarga aniq qiling, sizga o'xshab kelib olib ketaveradi. Hurmatli YouTube kanalidagilar, mana men Namangandan keldim, hozir shu narsaga muhtoj bo'lib izlab keldim. Bu akamiz juda usta ekan. Haqiqatdan qoyil qoldim. Xo'sh, mana shu narsani mana shu стойка лапка si Стойка. Bu yoqdan oldidan ko'rsatgin, bu tomondan ko'rsat. Ha, 90 лапка, стойка. Mana shu 90 лапка стойка, mana shu turishi, bitishi 110 mingga bitdi. Bittasi. Bir donasi. O'shanda ikkitasi 220 ming bo'ldi. Ha, mana shu Piyozni ichiga 60. Piyoz ichiga 60, shu holat kelishi 70 mingdan mana ikkovi 140 ming bo'ldi. Ha, mana ikkita g'ildirak 50 mingdan 100 ming bo'ldi. Ha, endi akadan mana Issiq aka. Ya, mana narsani olib kelmagan ekanman. Ha, bu akada o'zida bor ekan, 100 mingga o'zi qo'yib, tayyorlab, tayyor qilib, Сварка sini qilib berdi. Сварка sini qilib, chiroylab o'shqatib berdi. Xudo xohlasa, mana shu yerda ishimiz bitdi. Shu akamizga rahmat. Biz muhtoj bo'layotgandik, kelib shu yerdan olib ketyapmiz. 60-70 ta aka размер i. Aha. Hozir mana bu yerga болгарка solib beraman 70 ga. Agar 60 ga suradigan bo'lsang, mana bu chiziqdan Ha, chiziqqa. bitta 5 santimetr surasiz. Aha. Bu yoqqa 5. Buni hozir yana bitta болгарка solib beraman. Bu yoqqa 5 sursangiz 60 bo'ladi. Aha. 10 sursangiz 50 bo'ladi. Shunda mana bu oldi g'ildirakni ham surasiz. O'sha ham bilan bu yerda 5 sursangiz, bu yerda ham 5 surasiz bu yoqqa. O'shanda 60 bo'ladi. 10 sursangiz 50 bo'ladi. O'shani Xo'p. Ofis masala aytib qo'ying, tayyor turishini ham misol ofis turish. Hozir Mana shu turishda endi 1 million tayyor. Ha. 1 million 960 ming bo'ldi umumiy summasi. Mana shu turish. Boshqa narsa yo'q. 1 million 960 ming. 1 million 960 ming. Arziydi. Ha. Men ham guvohi bo'ldim, buni mehnatiga boshqasiga. Hozir mana bu yerga Aha. плуг qo'ysa bo'ladi. Kartochka pishadi yaqin kunlarda. Mana bu yerda kartochkaga лапка qo'yib, mana buni sal kattarog'idan qo'yilsa bo'ldi. Bitta лапка qo'yilsa kartochka qo'yilaveradigan bo'ladi-da. 3 xil 4 xil ish bajarsa bo'laveradi bunda Ha, qilsa. ham плуг qo'yib turib o'g'darsa ham bo'laveradi. Albatta. Hozir yana bitta narsa bor. YouTube kanalimda video qo'yganman, o'tgan yil sabziga qilganimiz bor. O'shani agar piyozga, чеснок ka so'rayapti. Уже чеснок ka yozibdi. Boshlaymiz ham. O'shanga чеснок ka ham mana buni o'rniga moslashtirsa bo'ladigan narsa ham bor. Agar Buni ham tayyorlab xudo xohlasa. Tayyorlab qo'ygan, Tayyorlab YouTube qo'ygan, kanalimda endi bor. ishlash kerak. YouTube kanalimda bor. Agar заказ qilsa, unaqa ham qilib beraman. Juda chiroyli. Zo'r, xudo xohlasa. Kelaveringlar. Bo'pti, shunaqa xizmatlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar.